Moshina o'g'inab ketganda men oynadan o'tilib chiqib ketganman orqa oynasidan. Jinday turib, "Voy, jiyanim keldi-da, voy, Sodiq o'g'inab ketdi." Dodi ikkimiz ham patir-patir shokka tushib qoldik. Rasa janjalni qildilar, lekin baqir chaqirda qilib qo'shnim yetta yonimda xonada yotgan ekan. "Yozib qo'yinglar, men pul to'layman," deb qarindachilik qilyapti. Nima shifokorlarga? Mana qo'lda shali, senga isbot zali. Dod, mashinani oldiga kelib chiqaryapti. To'pning rolda, mana rolda sen bo'lgan ekansan. Aytki, "Voy, men adob bo'ldim" deb ishitdi. Osmon lazzada ketdi filmda. Bo'lgan narsani ta'omlayapti hozir. Assalomu alaykum. Men To'ychiboyev Sodiqboy, Namangan viloyati Pop tumani O'rimsaroy qishlog'ida turaman. Bizning murojaatimiz 2022 yili 10-mart kuni bo'lgan avariya yuzasidan murojaatim bor edi. Ayam Rossiyada ishlab, to'plab yiqqan pulimizga ozgina kam xarj bo'lsa ham qilib Captiva avtomobilni oldik. O'sha olgan kunimizdan 1-3 kun o'tgandan keyin 10-mart kuni mashinani men moyka qilgani moykaga olib chiqdim. Mahallamiz tepasida moykaga olib chiqdim. Mashinani yuvgandan keyin magazindan narsani oldim. Narsani olganimdan keyin uyga qarab ketib turdim. Ikkitali yo'lda qo'shnimiznikida tug'ilgan kun bo'lib turdi. Yetta qo'shnim o'tirgan ekan. Keyin uyga ketyapman dedim. "Men ham ketaman" dedilar. Keyin mashinaga o'tirdilar. Mahalladan keyin burilib haydab endi uyga kiramiz deb mahallaga burilaman desam, "Yur, men ham havas qildim, 5 ta bizon beraman" deb zapravkaga mashinani haydatdilar. Mashinani bermayman dedim. O'sha zapravkaga ketib turgan yo'limizda tepasida podyom bor, o'sha podyomda to'xtadim. Oyna ochig'ida upet sal sovug'ida moyka qilganini kurtkamni mashinani orqasiga qo'yib qo'ydim. Keyin bagajni ochib kurtkani kiyginimcha ular rulga o'tirib olibdi. Keyin rulga o'tirib olishgan ekan, "Voy qo'ldosh aka, tushing, eplolmaysiz buni, minolmaysiz, bu avtomat, mexanik emas" desam, "Yo, eplayman" dedilar. "Voy aka, eplolmaysiz" desam, qarshilik qildim, rosa minaman deb turdilar. Oxiri keyin skorga urib berdim. Haydadilar, yo'lda shu qo'shiq, ruscha qo'shiq ketib turdi, o'zimizigidan o'zbekchadan qo'ygan dedilar. Shu o'zbekcha qo'shiqni qo'yib telefonimga qaraginimcha mashina tezlashib ketdi. Keyin "Aka, sekinlashing" deganimni bilaman, gazdan oyoqdan olmasdan mashinamiz avtomatida tormozni bosardilar chap oyoq bilan. Keyin mashina hech nimaga urmasdan shunday uzoq o'g'inab ketdi. O'sha kuni banishaga keldik, banishadan chiqishda ham ayamga yetdilar. O'rta dadam ozgina mazasi yo'q. Hozircha indamay turgan, "Men qilib beraman" bo'pti. Hozir faqat uydalarga indamay turavergan dedilar. "Xo'p" dedik biz. Keyin ertasiga o'sha yo'l patrul xodimlari keldi, bizdan mandan tilxat olishdi. Tilxatni olgandan keyin qo'shnimizga kirdik. O'sha qo'shnimizga o'sha rulda bo'lgan qo'shnim qo'ldosh akadan tilxat olishdi. "Yo'q, men bo'lmaganman rulda" deb ta'omasdan ishni surib yuribdilar to'lovda qilmasdan. Guvoh bo'lmagan yetti. Yetti guvoh bo'lmagan. Mashina og'inab ketganda men oynadan o'tilib chiqib ketganman orqa oynasidan. Orqa oynasidan otilib chiqib ketganman. Men mashina o'zi mandan uzoqqa ketib bo'ldi, yugurib borib qo'ldosh aka, "Tirimsiz, ballaringizga nima deyman aka, meni qo'rqitmang" dedim. Shuna desam, og'izlardan ko'pi kelib ruldan airbag chiqib qisib qolgandi. Mashina og'inayotgandi, ruldan airbag chiqib qisayotgan ekan. Keyin yetdan odamlar yugurib keldi, ularni betini aniq eslolmayman, jichcha shokka tushib qoldim. Lekin aniq 100% rulda bo'lganlar, faqat tanomayaptilar. Endi o'sha paytda 3 marta sudga chaqirgan bo'lsa bizda 3 marta sudga kelmadilar. Keyin undan keyin yana chaqirishdi sudga, peshanba kuni bordik. Borsa o'sha yerda bo'lmagan guvohlarni ham qattandir to'yib ketdilar, hammasi yolg'on guvohlik berdi. Batta Pop tumanida bo'lgan sudda yutdik. Batta yutganimizdan keyin u qo'shnim apellyatsiyaga berib, advokatini almashtiribdi. Banishaga borildi. Banishadagilar ko'rgan, biladi. "Men bormayman, yaxshiman, mashinani tikka qilaylik, men ayamga nima deyman, ayam jo'raydilar" deb, "Men bormayman" deb qarshilik qildim. Yetta doktorlarga skoriy mashinasi qo'ldosh akam olib ketgan bo'lsa, yana skoriy mashinasi keldi. "O, deydikimi keluvdi?" "Yo, men bormayman" dedim. Keyin "Yo, boravering, baribir tekshirib qo'yishimiz kerak" dedi. Keyin bordim. Skoriyga bordim, ayamlar keldi, men o'zim dedim, yaxshi edim. Yotdim, keyin uxlab qolgan, rosa janjalni qildilar, lekin baqir chaqirda qilib qo'shnim yetta yonimda xonada yotgan ekan.
Mana shu ishlar bo'ldi, bo'lgan narsani tamomlayaptilar hozir. Assalomu alaykum. Men Normat va Onurxon Almatovnaman. Shu G'urumsari Selgasoy mahallasida yashayman. Men xolasi bo'laman. Shu mashinani sinim bechara ishlab olgan edi. Keyin Rossiyaga ketaman. Opa, sizni nomingizga olib qo'ysam, kelib xudo xolasa qolgan uy-pulamni ham qilib, o'z qizimni chiqarib minaman deganda o'zi niyat qilib olgan edi. Keyin o'sha kuni qo'shnimizikida to'y bo'layotdi. Nima bilan Sodiq u ham nima edi, mashinani yuvaman deb olib chiqdi. Olib chiqqandan keyin jinday turib, voy jiyanim keldi-da, voy Sodiq voy o'nab ketibdi. Dodi ikkomiz ham patir-patir shokka tushib qoldik, yugurib borsak, bu ni endi olib ketgan ekan. O'sha yerda gayillar turgan ekan, opa, o'g'lingiz sog', yaxshi, qo'shnisi mashinani minibdi. Ha, gayi bor, berdi, guvohlikni ham berdi. Eminjon to'g'risini aytdi hammada. O'sha yerda ham mana Vohidjon ham to'g'risini aytyapti bo'lgan voqealarni. Mashinalarni ham qaytdan chiqqan, o'sha kuni nima Quldashali o'ng tomonidan chiqqan, o'ng tomoni qisilib qolgan. O'zi ham banisaga yugurib keldik. Kelsak aytdiki, nima bo'ldi desak, erta nimasiga kechqurun rasa to'palon qildi. Juda ham yomon apti buzilgan edi basharasi. Keyin erta nimaga unday qilding deb, senim nimaga unday qilding o'rtoq, meni kuydirib desa, bilmayman, bir narsa paq qaytib mana shu yetimni qisdi, nafas ola olmay qoldim. Nima, mashinangni men nima qilib qo'ydim-da o'rtoq dedi. Keyin endi to'laysan-da dedi, shunaqa dadam mazasi yo'q dedi. Yalangoyoq patinkasi mashinada qolgan. Yalangoyog'ida rasa yomg'ir yog'ayotdi. Senim yugurib boshqa Damasni topib keldi. Damasga o'sha guvohlarni oldida ham aytibdi, "Menga yozib keting aka" desa, "Nima? Yozib qo'yinglar, men pul to'layman" deb karandachilik qilyapti. Nima shifokorlarga ham. Keyin seni mashinaga olib chiqib keldi. Yana banisaga boramiz. Oldimizda banisaga kallasini o'ratib olgan basharasini ochib olgan edi. Keyin basharasini o'raymiz, o'shitga olib kirib desak, patinkasini o'g'liga telefon qildi. O'g'li o'shitga banisaga olib chiqib turdi. O'sha o'rtoqlari ham yugurib keldi. O'sha bola o'rtoqlari patinkasi bilan qo'shilib. Keyin shu bilan men to'lab beraman, xavotir olma dedi. Shu bilan bir pasda meni jiyanim Elyorjon ham 53 minutda zilbinatda u. 53 minarada xo'jayinim yonida turgan ekanlar. Nima? Hay Elyor, sen ham bo'lganmisan o'sha yerda? Men minmaganman. Ha, minmaganman. Sen ham minmagan deysan degan ekan. Kimni mashinasi u desa, Sodiq voy. Ha, meni yangamni mashinasi-ku u. Yangamni nomidagi mashina u. Nima deyapsan? Tuhmat qilma birovga. Xudodan qo'rq deb dedi. Elyor o'chirib qo'ydi. Ha, desam, Sodiq voy avariya bo'pti aka, shunaqa deb. Hozir dedi, menga shunaqa qildi deb dedi. Aytyapti deb shu narsa o'zlari ham eshitib turgan. O'sha kuni sutka ham kelib, men shuni aytaman desa, nima qilmadi, ekomizni kirgizdi, borini aytdik. Hamma hozir mingan manaqdan chiqdi. Nima ekspertizasi ham, patinkani ham, o'sha mashina qo'ygan joydagi odamni ham taniyman. U ham guvohlik beradi. Rustamjonmi degan bola. Patinkani ko'rdi. Biz dod deb mashinani ko'rgan. Seni uni qancha qiyinchilik bilan olgan u mashinani. Aytdiki, "Voy, men ado bo'ldim" dedi. Ushitda osmon larzaga kelib ketdi senimdi. Dod deb mashinani oldiga kelib qichqiryapti. Qarasak, haligi odam aytdi, "Ha, nima qilavermanglar? Ichida patinka ham turibdi" dedi. "Rasmga olinglar" dedi. Senim, "Voy, patinka ham bor ekan, rasmga olinglar" dedi. Rasmga oldik. Rasmga olib, o'shalarni ham kompyuterda rasmlarigacha chiqarib tavsiya nima qildik sudga. Sud keyin 36 million qancha ham jarima chiqardi. Qarorini ham chiqardi. Keyin apellyatsiya berasizlar dedi. U Namanganga apellyatsiya berdi. Keyin u aytgan bolalar boshqacha aytgan edi guvohlikda. Aytga borib yana ikki kishi qo'shilib, umuman ularni guvohligi umuman boshqacha. Xudodan qo'rqmayapti bular. Xudo bor hali ularga ko'rsatadi. Xudodan qo'rqmay umuman boshqacha nima qilindi? Shu qog'ozlar ko'rib chiqsalaring, o'zi ikkita xil yozilgan. Bu guvohlik boshqa, u guvohlik boshqa. Assalomu alaykum. Men Normatova Nasibaxonman. O'sha sinimni opasiman. Alloh hammalaringdan rozi bo'lsin. Senim o'sha kuni men banisada bo'lganman, nevaramni olib shunaqa o'g'lim telefon qilib, Sodiq voy avariya bo'pti degan edi. Rossa yugurib bordim men, iskoriga boring dedi. Borganimda ikkita gayi bor ekan, o'sha doktorlar bor ekan, ayb kimda ekan deb ulardan men so'radim birinchi. Keyin o'sha katta bola mingan ekan, rol qisib qolibdi, oshqozonlari ham dabdala, betlari ham yorilayotibdi dedi. Keyin men u bolani o'zini ham ko'rdim.
Men Allohdan qo'rqaman. Bitta guvohligim u bola minganman deb bo'yniga oldi o'shaga. Men to'layman dedi. Keyin ertasiga yo'q oldimizda tanomay turibdi-da men minmadim deb. Endi men o'sha guvoh bo'lgan bolalar ham mahallamizda Umarjon birinchi bizning uyimizga kelib aka rolda Umar o'sha qo'ldashali bo'lgan ekan. Qo'ldashalini tortib oldik dedi-da u bola. Xo'jayinimga aytgan shuni. Endi u tanimayapti, g'it teskarisini gapiryapti, qo'rqib. Billa 53 minar ekan hammasi shopirlar yig'ish bo'lgan. Shu boshqa narsani bilmayman men, lekin aniq o'sha bolani hamma ko'rganlar aytayapti, biz guvohlik bera olmaymiz deyapti-da. Endi murojaatim shu sinimni pulini undirib beringlar, shu bechara juda ham qiynalib ketdi, krediti bor edi, jinni yetmaganiga kredit olgan edik. Shuni ham to'lolmay rosa qiynalyapti. Iltimos sizlardan yordam beringlar. Alloh hammalaringdan rozi bo'lsin. Rahmat. Xo'p, qancha kelishadi? Hozir. Endi hozir telefon qilib aytishadi, lekin sizlarga o'sha kunga qilgan doktor hozir operatsiya. Ha, bo'ldi, bildim. Operatsiya mahalida biz endi bezovta qilishimiz kerak. Yo'q, bemalol operatsiya bo'ldi. Bemalol hamma vaqt o'shani jo'natdi. Xo'p, xo'p. Nimasiga ham, kartasiga ham yozilar ekani, nima bo'lgani, basharasi qanaqa buzilgani, mashina minga shopir bo'lgan degan yozuvlar ham bor ekan. Bo'l kelib olishdi o'zi, bo'ldi. O'sha endi bizga bir xil bemorlarimiz to'g'ri bo'lib ketadi. Biz bizda faqat karta ochib yuruvchi xodimmiz. Qabulxonada, lekin baribir biz qabulxona xodimimiz tashqaridan kim kelishidan qat'iy nazar biz so'rab olib, agar yuqori tashkilotlardan kelyapti degan taqdirda ham ularni tasdiqlaymiz. Ko'rib kirib ketaveringiz, ishga bizga haqqimiz yo'q. Baribir biz ichkariga kiramiz. Kelsin, kelsin. 10-chi mart bo'lmasa 12-chi, 11-chi mart. Agar bolnisani arxiviga tushirgan bo'lsa, arxivchini chaqirib, arxivdan ishchilarni ko'tarib so'ng. Davolovchi vrach, ishchilar va bo'lim mudiri tushsin hozir. Qani o'tirdi, turdi. Adolat ishlagan tasvirni berdi. Nimaga berishdi? Tushuntirib beringlar. O'sha 10-chi martda avariya bo'lgan edi-ku, qo'ldashali. Shu hokimiga nimaga keldik-da. Hozir endi nima qilmayapti? Birinchisi undirib berilsin dedi. Sudda. Ikkinchisida yana sudralib nimaga tergovga o'tkazdi. Tergov mana shu vaqtgacha ham hal bo'lmay yuribdi-da. Martda bo'lgan. Martda bo'lgan. Qani kartalar kelsin. 10-11-chi orasida bo'lyapti hozir. Shunga bir marta ham kelsak to'g'ri berdilar. Kartasini qayerdan ketdik? Qayerdan? G'urum saroy ekan. Batılgan doğrular masalasında mı, nima bo'lyapti? Yo'q, shuna nima bo'lyapti? Kelgan bo'lyapti. Mashina mashina. Shu kuni qanaqa holatda kelganmiz? Aspirantga sabab berilmagan ekan. Jarohatlar. Yo'q, u chiqib ketdi, yaralandi. Hozir mana bunaqa narsa, hozir avariya qilgan odam tamomlayapti ekan. Avariya qilgan. Ha, hozir mana bu shu kartalarni ko'taradigan bo'lsa, haqiqatdan kelgan ochiladi, to'g'rimi? To'g'ri. O'shanga bitta registratsiya bo'ladi, hammasi. Qabul bo'limidan boshlab to o'sha yotib chiqqangacha xolos. Shuna bersa ham mana endi tanolmayapti-da. Bo'lmasa telefonini ham shuna deb berdi. Shopirdiki deb berdi. Qani olish kerak edi. Nimaga? Albatta ekspertizadan o'tgan bo'lish kerak. Ekspertizadan qilingan xulosasi berilgan. U hech qanday haligi qilishga haqqi yo'q. U bitta advokat, advokat shunaqa sayirib qaytayona og'zimiz ochilib qopti bizda. Umuman boshqachada. U gapirayotgan. Umuman boshqacha gapirilyapti. Qani kelishinchi bo'lmasa, ha? Yeah.
mı? O da mana qo'ldashali, senga isbot dalil. To'pling mana, sen rolda bo'lgansan, o'rtoq. Meni ko'pga tushurma. Mana rolda bo'lgansan, to'pling shu yerda qolgan. Bittani ekspert bo'lsa bo'ldi. Mana eksperting ham chiqadi, mana hamma narsang bor, to'pling uni ichida turibdi. Men qo'ymadim mana shu yerda, mana shuncha odam bormiz. Seni men pastlabki ham qilganim yo'q, mana ko'r. To'pling rolda, mana rolda bu sen bo'lgan ekansan mana.